Кочевой lar naryoqdan kimmikin debman, hammasi o'zimizni кочевой lar ekan o'sha. Bormi sen? Yeymisan? Nimaga? Bo'lyaptimi? Charchash yo'qmi? Onasini ham so'ng, sovuq. Nima emasmi? Qiyin emasmi? Biz qizib qoldik biz. Ha, sen boksga boryapsan-a? Ha. Ko'rishmay ham qo'ydik-ku, tuzukmi? Ha. Bo'lyaptimi? Albatta. Ha, yaxshi. Sen suv olib kel, bor. Hozir. Alo. Bo'ldi, men suv o'tib keldim. To'xta, sen tapcha emasmisan, bor desa ketaverasanmi? U ham odam. Ha, gapirsanglar xo'p, xo'p deb ketavera olmaydi unga. Bo'ldi, gap yo'q. Endi вообще yo'q deyman. Umuman. Shamol zo'r bo'lyapti. Suvga ketmayapsanmi? Ha, bo'pti, bitta o'zing zerikma, bor, sen ham borib kel, birga. Shirinlik ham olishgan, havo zo'r bo'lyapti. Давай, g'izdirla, bo'l, bo'l, bo'l. Indamagan sari ja o'zidan ketib qolyapti. Qaytib borib kelaveraylik. O'zim gaplashib beraman shekilli. Shirinlik ololmadik-da. Yo'q ekan deb yoramiz. Ah, jalluha, bu bolalar zo'r qilib qo'yapti. Ey, kelishdingmi? Rosa chanqadimda, o'zi ham shirinlik bilan zo'r ketadi suv. Shirinlik olishmadingmi? Ha, Chaydalma, nima olmading? Sen nima qilyapsan, ha? Xo'p, xo'p. Bor, olib ket. Qarang, sen tovoq kel. Xo'p. To'xta sen. Men bilan birlikda o'tirib turamiz. Nima, man pulni ham olaman. Iye. 3000 qo'shib sigaret olib kel, yugur. Xo'p.